Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun video treningning 3-chi darsi bola tarbiyasida psixolog maslahati kitobimning 3-chi sabog'ini boshlaymiz. Bu mavzumizning nomi farzandingiz biror buyum olib berishingizni talab qilyapti degan mavzuga bag'ishlanadi. Umuman bola tarbiyasida psixolog maslahati degan kitobim bu birinchi nashri, bu Islom universiteti matba uyida chop etilgan. Ikkinchi nashri esa Yangi asr avlodi nashriyotida nashr etilgan. O'zbekistonimizni barcha do'konlarida sotib olish imkoniyatingiz mavjud. Ammo bugun mana shu saboqning ichida farzandingiz bironta buyum olib berishingizni talab qilyapti degan mavzuni yoritib beraman. Endi farzand bor ekanki buyum olib berishni talab qiladi. 3 yoshli bolani talab o'zgacha, 5 yoshli bolani talab o'zgacha, 14 yoshli bolani talab o'zgacha. Talab qilish yaxshimi yo'qmi? Bola oldiga maqsad qo'yib, o'ziga nima kerakligini ayta olishi yaxshi. Ammo sizni o'z hukmiga yurgizib shu orqali sizni bo'ysuntirib, siz uni aytganini qiladiganga aylanib qolishingiz yomon. Agar bog'chaga ketayotganingizda bolangiz do'konlarni ko'rsatib, hoziroq to'xtaysiz deb jazavaga tushib, baqirib biror buyum sotib olib berishingizni talab qilayotgan bo'lsa, demak bilingki, sizning tarbiyangizda hurmatli ota-ona qat'iyat yo'qolib qopti. Qat'iyat bilan tarbiya olmagan bola o'zini istak xohishlarini talab qilish, sizga o'zi hukmini o'tkazish doirasida aytmaydi. U farzand ehtiyoj sifatida aytadi. İstek, orzu sıfatıda aytadi. Ammo janjal sıfatıda aytmaydi. Qachon bola janjal qiladi? Qachon talab qo'yadi bironta buyum olib bering deb? Qachonki siz o'sha narsaga buni janjal orqali ko'nishingizni bilsa bola shu ishni qiladi. Shu narsa qachondan paydo bo'lgan? Yig'layotganida, bog'chaga bormayman deganida siz gap topib bera olmagansiz. Yig'lashni to'xtata olmagansiz. Nima uchun yig'layapti degan savolga javob qidirmagansiz. Faqatgina buyum sotib beraman deb bolaning ehtiyojlarini qondirishga harakat qilgansiz. Va bola talab orqali shunga yetishni biladi. Mana shu kitobdan bir lavha o'qib beraman. Xuddi shunaqa yoritganman. A shunga qarab keyin davom etamiz. Farzand o'z istak-xohishlariga kattalarni bo'ysundirayotgani ota-onasining qat'iyatsiz ekanidan dalolat beradi. Ota-onalar uyda tartib o'rnata olmaganliklari, o'zlari betartib yashayotganligi, ya'ni har kim o'z xohishicha yashab, o'z bilganidan qolmagani, kim qachon ovqatlanishi, kim nima ish qilishi, kim nimaga mas'ulligi ahamiyati yo'q bo'lgan oilalarda ana shu bolani tartibi yo'qoladi. O'rniga betartib talablar paydo bo'ladi. Bu sizning qat'iyatsizligingiz. Bu qat'iyat degani urush, bolani aytganlarini qilmaslik, ehtiyojiga yo'q deb javob berish degani emas. Qat'iyat degani uyning o'z qonun qoidalari paydo bo'lishi degan. Ota-onalar bola talab istaklarining to'g'ri yoki noto'g'riligini tushunmaganligi va mumkin emas degan qat'iy chegarani qo'ymaganligi sababli istaklarini bajaruvchi, bolaning istagini bajaruvchi mashinaga aylanib qoladi. Farzand ongida hamma narsaga janjal, to'polon bilan erishish mumkin degan tushuncha shakllanadi. Ko'ziga yaxshi ko'ringan hamma narsani og'isi kelaveradi. Endi 4 yoshda bu bola
bolani inchiqligi talabi bo'lsa, 6 yoshida esa boshqalarga ko'z qilish uchun qilgan sa'y harakati bo'lishi mumkin. Oilada qonun bo'lishi kerak. Bola oilani rahbari kim ekanligini aniq bilishi kerak. Ota aytganini ona yo'qqa chiqarsa, ota va bola aytgani, ota va ona aytganini bobo bu bilan buvi yo ular aytgani bo'lmaydi deb yo'qqa chiqarsa, bola uyda rahbar yo'qligini his qilib qoladi va ana shu cheklov chegaralarni oiladagi qonunni his qilmay qo'yadi. Oilani qonunni kim ishlab chiqarishi kerak? Oilada ota bosh, ona esa mas'ul. Ana shu chiqarilgan qonunlarni hayotga, bola tarbiyasiga kirib borish uchun ona mas'ul. U vazir emas, u mas'ul. Nima degani mas'ul degan? Qonunga ona ham bo'ysunishini farzand bilishi kerak. Otani qonuniga farzand ham, ona ham bo'ysunayotganligini farzand tushunishi kerak. Ota ketdi ishga. Uyda ishlasa qolmadi, siyosat qolmadi. Chunki qonun yo'q. Otani siyosati mumkin emas degan qat'iy qonunlar oilada hukmron bo'lishi kerak. Bu degani hamma narsani faqat otadan so'rab olib berish degani emas. Qachondir bu oila byudjetiga to'g'ri kelmasa, bu faqat erkaklik bo'layotgan bo'lsa, bolaga tushuntirib berishni ota siyosati darajasiga yetkazish kerak. Endi bo'ladiki, bola biror narsani talab qilayotgan paytda birovlarni oldida sizni uyaltirish boshlaydi. Dasturxondan bir narsa olib bering deydi. Ko'chada, bekatlarda, do'konlarda ichida keraksiz narsani ushlab olib, baqirib yig'laydi. Shunda bolaga qarab, "Meni sharmanda qilyapsan" degan gapingizni bola tushunadimi? Yo'q. Bola sharmandachilik nima ekan degan so'zda hali tushunmaydi. Uning hissiyotlari oriyat va sharmandachilik degan narsani hali bola tushunmaydi. Bola yo'q va xani tushunadi. Yo'qni tushunishni istamayapti. Sababi siz unga tushuntira olmadingiz. Do'stona tushuntira olmadingiz. Hozir mana shu narsani nima uchun kerakmasligini tushuntira olmadingiz. Ko'pchilik onalar bolam inchiq, endi nima qilsam bo'ladi deb qo'shnisidan, hamkasbidan, dugonasidan maslahat so'raydi. Ularni tajribasidan kelib chiqib, kerak va nokerak tarbiyani oilasini muhitiga kirgizadi. Bu to'g'rimi, noto'g'rimi? Qonun bor. Bu qanday tarbiyalasang, kimni paydo qilasan degan qonun. U kitobda yozilgan. Chunki qo'shningiz, hamkasbingiz, yana kimlardadir tarbiyasini eshitib, o'shanga amal qilish ulardagi xatoni yana paydo bo'lishiga olib keladi. Nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Hozir meni sharmanda qilyapsan. Boshqa bunaqa qilmayman dedi degan eding-ku. Uyat bo'ladi. Sen o'g'il bo'lasan-ku, qiz boladek yig'layapsan degan bekorchi gaplar va taqqirlovchi so'zlarni gapirmang. Ayniqsa o'g'lingizni qiz bolaga, qizni o'g'il bolaga solishtirmang. Sen qiz bolaga o'xshayapsan deganda farzand qiz bolaga ham o'xshash mumkin ekan-da, o'g'il bola degan fikrga kelib qoladi. Agar qizingizga "Sen o'g'il bolaga o'xshab qolding hozir" desiz, farzandni miyasida o'g'il bolaga ham o'xshash mumkin ekan-da degan fikr shakllanib qoladi. Farzand
o'z bolaligiga borib chiroyli narsalardan voz kechishni xohlamaydi. Bu psixikasining kuchsizligidan. Ota ona bolada irodani tarbiyalamaganligidan dalolat beradi. Ammo vijdonsiz, uyatsiz, bezbet degan so'zlarni ishlatib qo'yadi ota-onalar. Boshqa bunday qilmayman degandingku, deb farzandini irodasizlikda ayblaydi. Vijdonsizga chiqarib qo'yadi. Uning irodasi kattaroq bo'lganida o'sha chiroyli narsaga qiziqmagan bo'lar edi. Nimaga qiziqyapti? O'shani ichidan ilm qidiradi bola. Nima uchun bu chiroyli? Nimaga kerak bor o'zi bu chiroyli narsani deb dunyoni o'zga o'rganishga bola harakat qiladi. Endi hayotimda bo'lgan bir voqeani aytib beraman. Toshmida ishlardim. Shu paytda farzandim 1,5 yoshmi, 2 yoshmi, avtobusda o'sha bir joyga ketishimizga to'g'ri kelib qoldi. Farzandimni qo'limga olib bir joyga o'tirdim avtobusga. To'g'rimda bir 3 farzandi bor ayol. Juda ham issiq. Marojno bergan farzandlariga u ayol. Marojni endi muzqaymoq shu qo'lidan oqib bolani kimlarga tegib yotibdi. O'g'lim obering, obering deb intildi. Endi nima qilishni bilmayman. Obersam hozir hamma joy meni ham rasvo bo'ladi. Sekin farzandimni quchoqlab, hozir obera olmayman. Qarayin hamma joyi rasvo bo'lib yotibdi. Bo'lmaydi hozir. Lekin pastga tushganimizda albatta marojno beraman deb ishontirdim. Hozir ham eslasam ko'zimga yosh keladi. Shu 1,5 yoshmi, 2 yoshmi o'g'lim avtobus derazasidan ko'chaga qaradi-da, shu manzilga yetib borgunimizcha marojno yetgan bolalarga qaramadi. Mana shu tarbiya deb o'ylayman. Bolangizda irodani shakllantirdingiz. Siz ishonchli so'z topoldingiz. Mehr bilan uni quchoqlay oldingiz. U sizga ishondi, haqiqatan berishingizga. O'shangacha sabr qilib berishni bola oldiga maqsad qo'yoldi. Avtobusdan tushgandan keyin o'sha o'g'limga marojno berganimni kelamiz yotganda unga rahmat aytganimni ham eslayman. Ishonasizmi? Farzandingizga rahmat aytish kerak. Ana shu sizni qo'llab-quvvatlagani uchun. Bilasizmi? Farzandingizni irodasini taqdirlash kerak. Agar shu narsani eplay olsa. Farzandingizni irodali qilib tarbiyalashni yagona yo'li bor. O'zingiz avvalo cheklovlarga o'zingiz amal qilishingiz kerak. Mumkin emas degan narsani o'zingiz avvalo qilmasligingiz kerak. Shunda farzand qanaq qilib qilmaslikni o'rganadi. Endi 10 yosh, 14 yosh bolalarda ham talab paydo bo'ladi. Menga u narsani olib bering, bu narsani olib bering. Akamga yaxshiroqni olib beribsiz, unga ko'proq pul sarflabsiz. Meni yomon ko'rasiz-da, menga olib bermadingiz degan talablar paydo bo'ladi. Shunda nima qilish kerak ona? Avvalambor bozorga chiqayotganda bolani biron buyumga ehtiyoji bo'lganida ona nimalar olish kerakligini, ana shu narsalarni rangi qanaqaligini, qaysi rang, qaysi o'lcham bolangizga to'g'ri kelishini bir suhbat tariqasida birgalikda suhbatlashib, tahlil qilib ko'rishingiz kerak. Bolangizni orzu umidlarini uni so'zidan, ovozidan eshitishingiz kerak. Senga nima kerak o'zi? Nima yoqadi? Qanaqa orzularing bor? Qaysi rangni xush ko'rasan deyishingiz kerak. Agar uning izohlari sizga to'g'ri kelmasa, ma'qul bo'lmasa, sizning boshqa fikrlaringiz bo'lsa, u fikrlarni yo'na to'g'ri. Sani diding yo'q deb emas.
o'z fikringiz bilan bayon qiling. Farzandlaringizni do'konga jo'natishdan oldin, buyum bozoriga jo'natishdan oldin aniq ro'yxat tuzing. Bozorga atalgan hamyonning darajasini aniqlang. Va farzandlaringiz so'ragan ehtiyojlarga sizning qurbingiz yetishini va ba'zilariga sabr qilish kerakligini tushuntirib bering. Farzandingizni tarbiyasini, xususan qanday buyum kerakligini tarbiyalash ham sizning tarbiyangiz. Sizning koshonangizni, uyingizni, uyingizni rahbari, otani ko'rki kimligini aytadigan oriyati, faxri hisoblanadi. Farzand tarbiyasi. Ayniqsa biror buyumni sotib olish madaniyati, biror buyumni kerakligini ayta olish madaniyati ham juda ham qadrli tarbiya hisoblanadi. Farzandingiz bilan muloqotda uning ichki ehtiyojlarini so'rab, suhbat qilib, kerak emas joylarda qat'iyat bilan yo'q deyish orqali va nima uchun yo'q deyotganligingizni tushuntirib berib, do'stlarish orqali tarbiyaga qadam qo'yasiz. Oilangizni tarbiyasi va muhiti muborak bo'lsin.